Bo'yma-bo'y saflan. Sani formang qani? Ustoz, man kasal edim. Kasal bo'lsang, chiq, o'tir. Sani krossovkang qani? Uyda qolib ketdi, ustoz. Nimaga o'zing qolmading uyda, deydi hozir. O'zing nimaga uyda qolmading? Nimaga shiming qolib ketmadi uyda? Gaplashma! Agar tuflingni izi qolsa, o'zing tozalaysan. Xo'p, ustoz. Hamma o'ngga. Besh круг yuguramiz. Шагом марш! Safdan chiqma! In questo caso dire proprio che non è una tragedia, non è. Nag'ma qilma, yugur! Xo'p. Yon tomonga, ha, qizlar. Tizzaga urib, tizzaga urib, ha. Endi badan tarbiya mashqlarini o'tamiz. Ustoz, qizi bo'ldik-ku, futbol o'ynaylik endi. Ko'p gapirma, kel bu yoqqa. Mashqlarni o'rgat bolalarga. Yelkalarni to'rt marta oldinga, to'rt marta orqaga aylantiramiz. Ey! Boshdan boshla birinchi. Boshdan to'rt marta oldinga, to'rt marta orqaga aylantiramiz, shunday qilib.